Ne yaptı bunu? İşte koyuyla yakışılar. Ular tiki durup zikir kıladılar. Oturup zikir kıladılar. Yan boşluyken yotken halde zikir kıladılar. Albatta namaz o vaxtida okuşluk mumullarga farz kılındı. Yoshligimizga bitta namozni niyatini eslaylik. Vaqtiki barmanas niyatkardan bigi zo'ram durakat, chorakat, namozi peshin namozi bomdod. Kim o'sha paytda yodlaganlarni bular shunaqa yodlatgan. Vaqtiki barmanas o'z vaqtida o'qimolikni bomdod ham, peshin ham, shom ham, xufton ham hammasi. Demak, Alloh bu 103-chi oyatni aytgan ekan, uni biz arab tilini bilmaganda bularni farsiy, tojik tilida o'rgatishgan o'sha paytda o'z vaqtida hozirgi endi o'zbekcha niyat nima bo'ladi? Niyat qildim o'qimoqlikka o'z vaqtida peshin namozini to'rakka farzini deysizlar. To'g'rimi? O'z vaqti degan so'zni atidan tiqib qo'ygan ekan Alloh. Endi ular tikka turib zikr qiladilar, o'tirib yotib. Oli Imron surasida Qur'on bilan tasbihga kelyapti bu ilova. Nisa surasida namozga kelyapti bu oyatni ilovasi. Ya'ni Alloh aytibdiki, tikka turib zikr qiladilar deganda zikrdan eng katta zikr nima? Qur'on. Qur'onni tilovat qilish. Savol. Qur'onni tikka turib o'qisa bo'ladimi? Bo'ladimi? Nega hamma bo'ladi demayapti? Bo'ladi. Bo'ladi, 100% bo'ladi. Chunki uncha-muncha otinoy nima deydi? O't Qur'on o'qiyamiz, cho'king deydi. Aynisi mana janozani ko'tarib chiqib ketdilarmi bu jonni? Tumonat xotin bo'ldimi hovlida? Kirgani kirdi, kirmagani hovlida turdi. Endi shu yerda bo'lsa bir 20 ta o'rindiq bo'ladimi? Borasizlar janozalarga. Domdaku endi o'tiradi hamma, domda chiqib turmaydi koridorga, nimaga zinaga. Endi tikka turgan ham, o'tirgan ham, yotgan ham Qur'on o'qisin dedimi Alloh taolo? O'sha chiqib ketgan ayollar to'vni ko'targandan keyin qaytib uyga kirmaydi, oyoq kiyimni yechishga erinadi. Tumonat xotin endi hozir karantinda sal kamaydi, lekin undan oldingi holatda yo'q deganda 50 ta 100 ta agar seruruq bo'lsa 200 ta xotin keladi. Endi ishxonadan kelganlar turibdi. Keyin o'tiringlar, cho'kinglar, bitta Qur'on o'qiylar, ketamiz dedi. Bizaga o'xshagan bitta aqlli otin yoki xotin yoki bitta hojona. Endi haligi 20 ta stulning ustiga 30 ta odam o'tirmaydi. 20 taga 20 ta odam o'tiradi. Bo'lsa agar ko'chadan olib kelguncha avzuni boshlaydi. Endi haligi tikka turgan hammasiga o'tiringlar degan buyruq berdi. Buyruq bermasa ham refleks bo'lib qolgan. Qur'on o'qiganda o'tirishim kerak dedi. Hamma tap etib yerga o'tirib olmaydi chordana qurib. Hamma tizzasiga cho'kkalaydi. Cho'kkalaysizlar qush qo'ngandek mana shunda. Endi savol. Mani oyog'im uvushmaydi, tomirim tortishmaydi degan ayol bormi ichingizda? Men 30 yil bo'ldi xalq ichida yurganimga, 31 yil bo'ldi o'rib yuvatganimga. Bironta joyda oyoq uvushmadi degan ayolni topmadim. Atidan so'rayman. Oyog'ingiz mazaq bo'tirdingizmi? Sen voy qatti. Uy uvushib ketdi deb ko'chaga chiqardi. Sizniki ham uvushdimi? Bir ham cho'zdi-ya. Achchuvchi edi, cho'zadigan otinni olib kelgan ekan. Yarim soat ham o'qiydimi deydi. Yo'qmi, xatomi gapim? Alhamdulillah o'qiydi. Oyatul kursini o'qiydi. Mulkdan azgina qo'shib yuboradi. Yana orasida nimandir qo'shadi. Keyin qul huvallohu ahad 3 marta aytadi. Yana amin alloh 3 marta aytadi. Falaq 3 marta aytadi, amin alloh 3 marta. Yana nas 3 marta. Falaq nas o'qilmaydi o'lingning orqasida. Xatmlarda o'qiladi u, duolarda o'qiladi. Menga kechasidan panoh ber, tungi damchoqlar uchidan saqla, polvondan saqla, odamiy shaytondan saqlagin, palondan saqlagin deyishi o'zimizga yetyapmiz. Endi o'luvga kim? Unaqa suv o'qib ketyapti yotgan joyida. O'zimizga kerakligini o'luvni ustidan ham o'qiyapmiz. O'lganga borgan o'z dardini aytib yig'lar bo'yapti betdi. Ayollar, mayitga nimani dedilar asosan? Ilm shunaqa narsaki, bilmaslikni yo'qotadigan bilishlik. Bugundan keyin yotlab olinglar. Baqara 156 157. Tamom. Eng miravoy duo shu. Nima edi? Fa iza asobatum musibatun qalu inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Ulaika alayhim salavatun mir robbihim va rahma va ulaika humul muhtadun. Eng janozani qotirib kelgan duoyinglar shu bo'ladi bilib qo'yinglar. Kerak emas uch martalab aytish. Endi uni bilmadimmi? Bitta oyatul kursi ham bo'ladi. Chunki Allohni maqtavamiz oyatul kursi ismi azam bor. Nima duo qilsangiz ijobat. Oyatul kursi bitta aytingda orqasidan rahmat qil, qabrlar nur qil, marhamat o'zbekchasini qilavering. Yoki yana eng uchib boradigan duo. Robbana ighfir lana va li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Hashr 10-chi oyat. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم بالدعاء كتم ربنا اغفر لنا ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب بالدعاء كتم وثالثا دنيا واخره ياشلغا ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزه عما يصفون من سيز ان ميراوي 10 بالي دعالارني قيب كتواس mayitga qo'yasiz birinchi o'rinda, keyin o'zingizga so'ravasiz. O'zingizga bitta so'ralmayapti. Hammasi rahmat, qabr azobidan najot, ular ketdi. Ularni haqida qalbimda g'illag'ashlik qo'ydirmagin. Nima degani g'illag'ashlik? Ha, mana o'ldi, ketdi. Qildi zulmni, yer yutdi.
deb chiqib ketayotgan ham bor. Og'zida aytmasa tilida aytayotgani bor. Chunki zulm qildimi? Mana rosa zulm qiluvdi, mana o'ldi ketdi. Oy qutuldi. Hamma qutuldi deyotganlarni ham ko'ryapmiz-a. Men o'limni ichida kunda yuraman azizlar. Mana kecha bulaga kela olmay, vaqtim bo'lmay qizimni jo'natdim mana. Olib keldilar Muhabbatpa. To'g'rimi? Demak, jon opalar, o'lgan yaxshimi, yomonmi, ustingizda mag'zi vaqdalganmi, sizni qamatganmi, yozib berganmi, oladiganini olib ketdi. Gapirmang. Allohning huzurida javob beradi. Endi yaxshiyam deb maqtamaymiz, sukut saqlaymiz. Masalan, o'zini osib o'lsa ham, "Jon yaxshi edilar. Xudo rahmat qilsin" deyotmiz-a yo'q hozir. Alloh sizsin. Alloh gunohlarni af etsin. Sizga sabr bersin onajonisi. Tamam, bo'ldi. U yoqqa o'tmaymiz. Ijigilab Allohning hukmiga burnimizni tiqmaymiz. Demak, ayollar, hamma narsani Alloh taolo Al-Hakim, Al-Hakam ismi bilan o'z joyiga tushiruvchi zotdan biz o'rganaylik. Janazaga borib kulmaymiz. To'yga kelib, voydot, onajonim deb yig'lasangiz, bu to'yku va o'chiring hammaning asabini, buzib kayfiyatini buzmaydi deydi. Demak, joyi bor. Chaqaloqqa bordikmi? Chaqaloqni tarbiyasi haqidagi farzandga so'raydigan, Robbana hablana min azvajinani so'ringlar. O'likka bordinglarmi? O'likka manfaatini so'raymiz, to'g'rimi? Yana bir boshqa Alloh taoloning zikri bo'yaptimi? Qur'on xatimlab bo'yaptimi? Xatimda so'raydiganlarni oxirat, jannat, mana bularni so'raylik. Demak, ayollar, tikka turib bemalol 100% Qur'on o'qisa bo'ladi. Demak, yurgan joyimizda qulhuvallohni o'qib ketamiz, shu ko'chaga kirguncha menimcha 15 marta qulhuvallohni o'qib kirsa bo'ladi katta ko'chadan. Marhamat, ketyapsiz, tahoratingiz bormi o'qing. Tahoratingiz yo'qmi? Subhanalloh. Alhamdulillah. Allohu akbar. La ilaha astagfirullah. Allohumma solli ala Muhammad. Hech qaysiga tahorat shart emas. Tahorat bilan etish mustahab. Tahorati bo'lmasa ham etadi. Hayz xotin ham etadi. Nifosda tug'ib bolasini emizib turgan qon kelayotgan kelin ham etaveradi bularni. Uning uchun tahorat shart emas. O'likka kirganda, mo'likka kirganda, ihsonga kirganda hammani tahorating bormi? Hay, kafan bichib olsan tahorating bormi? Yuv olsan tahorating bormi? Cho'miltir, chiqqandan keyin boshingdan suv quy, tahorating sindi. Yo'q unaqa gap. Ibodat islomiya kifoya 1 2 3 shayx kitoblari. Mana biz olgan ilmdan aytyapmasizlarga. Yo'q. Tahorat nimaga shart? Farz, vojib. Qur'on o'qishga, namoz o'qishga. Hatto ertalab og'iz bekitishga ham tahorat shart emas. Ertalab turasizlar, og'zingizni bekitib olib kirib, keyin tahorat olasizlar. Voy, oldin tahorat olmayman, og'iz bekita olmayman demaysizlar. Tushunasizlarmi? Tahorat farzlarini bilib qo'ying. Makkani tavofga tahorat shart. Lekin hamma narsaga bu yog'iga tahoratsiz qilsa ham o'tveradi. Tahorat bilan qilish mustahab, ya'ni yaxshi sanalgan amal. Lekin xo'sh shu yerda qizi bo'lsa de, kelini bo'lsa de, tahoratsiz bo'lsa antga ko'chada qochib yurmaydi-yu, ona o'ldi, suv quyib berish kerak bo'lib turibdi. Qiz bo'lsa ayoda, nimaga? Hayssiz kirmang deb bitta aqlli otanoyi kirgizmaydi. Kirgizmagan shu paytgacha, bizani ham kirgizmagan. Na mo'litga, na o'lib yuvishga kiraveradi. Men o'zim 57 yoshimda mana qondan qoldim, 6 oy bo'ldi. 58 ga o'tdim. 57 yoshgacha 31 yildan beri uzunlikda ham yub kelaman. 17 kunlik bolamni belab ham yub kelaverganman. Mana mashinalar biladi, shularni qo'shnisi mana o'quvchilarim. Hammaga shuna o'rgataman. Yengil islom, xaraj yo'q dinda. Biz bilmay og'ir qildikmi? Endi bilmaganimizni orqaga tashlaymiz-da, to'xtatamiz-da, bilmaganimizni boshqa odamga ham suqishtirmaymiz. Hay hay hay. Tahoratsiz bo'lmaydi, tikma tahoratsiz. Kafanni tahoratsiz tikma degan joyini topib beringlar-chi Qur'on hadisdan menga. Nima u kafan? Osmondan tushayotgan mato emas u. Dunyoda to'qilayotgan bitta fabrikada to'qilayotgan oq surib, uni to'qiyotgan nechta qiz uzrli bo'lib ishga kelgandir, qattan bilasizlar. 5 mahal namozga tahorat olib, ana unisini to'qib turib namozini o'qiyotdimikin? Nuqul viloyat oblastdan kelganlashdi u fabrikalarda. Toshkentlik ishlayotgani yo'q edi bizanikilar. Endi bormi yo'qmi xudo biladi. Mayli iymoni bor, lekin 5 mahal namozni o'qib, tahoratim sinsa bo'lmaydi, oqsirib to'qiyapman. Bu ertaga kafanlik bo'ladi. Tahoratsiz to'qib bo'lmaydi degan gapni o'zi eslagan odam ham bu ketmayapti, mana buni qila olmaydigan narsa deydi. Uni upakovka qilgan bo'lichi 70 metr upakovka qilayotgani birontasi tahorat o'zgarib chekib, nosvoyi otib qilyapti. Bozorda sotyapti, chorsiga shunday tushinglar, hamma yo kapan bozor bo'lib ketdi hozir. To'lakdan chiqyapti, opajon kafanlar bor, 80 millik bor, 70 millik bor deb turibdi, o'tib ketsangiz bu odam bu yoqqa. Bittasi tahorat yo'q. Mayli tahorati bo'lsa ham, bo'lmasa ham, lekin hojatxonadan chiqqandan keyin u menimcha u bozorda tahorat olib ish qilmaydi. Namozda masjidda o'ladi agar o'sha namozxon bo'lsa shu yigit. Endi shu paytgacha tahoratni hech kim bilmaydi-di. Shu kafanni shundoq kiyotganda 12 yosh qizga ham, neniga ipot qiz bolam, kelin poshna neniga o'tqizib olay, mana men hozir mana mashinada olib kelgandek yosh kelinlar bo'lsa ham, kiyib olam, tikvor ko'zing o'tadi. Desek, "Hay, tahorating bormi? Tahorating bo'lmasa tikma" deb bizaga o'xshagan aqlli xotinlar, amma poshalar, xola poshalar tiqilib turadi.
Qayerdan oldingiz bu gapni degan savolga javob bera olmaydi. Endi shunaqa deyishardi de, mumkin emas edi de, deyishardi davr o'tib ketdi. Biz tushunmagan, bilmaganda bularimiz biz ham bilmadik, qildik. Lekin keldi-ku bizga vaqt Qur'onni tafsiri. 170-oyat Baqara surasini aytibdi Alloh taolo. Avvalgi ota-bobolari bilmay qilib ketgan bo'lsa, ey Muhammad ayting, bularga haq bilan botilni ajratadigan Furqon Qur'on keldi-ku, endi ham adashadilarmi? O'qinglar 170-oyat Baqara surasi. Endi ota-bobomiz qilgan noto'g'ri ishlarni tashlaymiz, lekin ota-bobomiz qilgan yaxshi ishlarni qani quloqqa ziray qilaylik-chi? 5 yosh, 7 yoshdan namoz o'qigan, 50 yoshdan, 60 yoshdan oshgan bironta onaxonimizda katta oq ro'mol ichida peshanavoqsiz mehmonga bormas edi. Mana shunaqa davrlarda butun oq ro'mol bodrodek o'tirishardi, yelkiga qilib qo'yishardi, peshanavoqda o'tiradi, yana ko'chaga chiqdi, mana shundoq qilardi, shundoq tashirdi, ketardi. Qani 60 yoshli xotinda hozir ich ko'ylagi yo'q. Podyubkada yuribdi, ko'kraklari bilinyapti, ro'mol yoqda tursin. Orqadan yoki mamitlar ochuv, yoki ba'zi unda ham yo'q. Mana shunda mamiting to'g'ri bo'lsa bo'ldi deb yuribdi. Bu onalarga tuhmat bo'ladi. Bu jonlarimizga tuhmat bo'ladi. Arab kiyim emas bu. Eng mu'min musulmonning kiyimi bu avrat yopadigan ro'mol bo'lishi azizlar. Chochlarni ko'rinmasligi. Ana ota-bobomizni zo'r qilgan ishini ham olaylik, ana xatolarini tashlaylik. Uni bilmay qildi, ularni kechiradi Robbim. Alloh Qur'onda aytibdi, bilmay qilgan bo'lsangiz fa iza fa'alu fa'ishatan azzalamu anfusahum. Ali Imron 136-oyat. Vastagfira robbakum wallohu la yaghfiru dhunuba illa ant Allohu ghafurur rahim. Bilmay ish qildingiz, bilmay ochib yurdingiz, bilmay aroni ichida yurdingiz, bilmay haqqga xiyonat qildingiz, bilmay benamoz yurdingiz, to'g'rimi? Inson masalan odam o'ldirdingiz, fahsh qildingiz, boshqa qildingiz, zino qildingiz. Bilgandan keyin to'xtangdi, endi qilmang, yoping daftarni bu betini. Bu yoni yopganingizdan keyin Alloh taolo sizni kechiradi, Allohdan ham o'zingizni kechiruvchi bormi? Va ani to'xtab turib bilmay qilgan ishingizni yaxshi amal bilan uni yopadigan zammi qilsangiz, haligini tegi bilan qo'porib uchirib tashlar ekan Alloh. Tegi bilan qilmagandek qilib qo'yar ekan bu baxt azizlar. Voy, nima bo'lsa bo'ldi, olma urug' bo'l, o'zim endi o'qib kallam olmaydi, 65ga kirdim demanglar. 74 ga kirgan shogirdimiz 3 yilda Qur'onni yodlab topshirdi. 71 yoshda boshlagandilar. 74 yoshda onaxon Toshkentda birinchi qori ayol 3 yilda Qur'onni yodlab topshirdi. O'qmas, yodlab topshirdi ayollar. 60ga kirmasdan, 70ga kirmasdan yodlay olmayman deb qunut duosini bilmaymiz ba'zilarimiz. Allohim mag'firli robbana atina aytib o'tiramiz. O'shana qiladan olaylik. Dunyo ishlarida pastga qaraylik, bizadan xorlar bor. Dunyo din ishlarida bizadan men shu yoshdaman, ulardan ko'ra yaxshi yashayman, hali dinim to'lib turibdi, o'sha muhtoj bo'lib turganlar ham shunchalik kallasi o'tibdi. O'zi afsuski, hozir to'g'ri ovqatlanishda qancha inson och bo'lsa, shuncha miyasiga zo'r kirar ekan. Qancha to'q bo'lsa, yotoqchilar ekan, kalla ishlamay qolar ekan. Demak, men nimaga bilmayman? Hech bo'lmasa bir pora, hech bo'lmasa namozdagi bir 20 ta surani yodlab, ma'nosini tushunib hayotga tatbiq qilib o'lgunimcha degan oldimizga vazifa qo'yamiz. Xullas, gapim cho'zilib ketgan bo'lsa, rozi bo'lasizlar. Tikka turib o'qir ekanmiz, tikka turib o'qolmasak, namozni ham, Qur'onni ham, tasbihni ham ayollar yaxshilab bilinglar. Va o'tirib o'qir ekanmiz, belimiz og'risa o'tirib Qur'on o'qirkanmiz, o'tirib tasbih qilar ekanmiz. Endi unga ham qodir bo'lmay yotib qolgan bo'lsa, mana oyog'i sinib yotib qolyapti, beli grija, insult kasal yotibdi, hali tura olmayapti. Yotgan joyingda o'qi. Yonboshlab o'qi. Agar hech qanaqa qo'lingda harakat yo'q, mana shunda shiftga qarab yotib qoldingmi, qo'lingni ham ko'tarishga yo'qmi, ko'zingni ham pildirata olmaysan, qalbing bilan o'qi. Mana mashu og'zam pichillashgan. Shunda darajada o'qi. Mikroinsult bo'lib yotibdi bitta o'rtog'imiz hozir. Mikroinsult endi baribir ta'siri bor, ketadi. Og'izlar g'uldirab yotgan joyda shunaqa qilib zo'r ovoz chiqyapti. Pichillab telefonda ovozini eshitmadim. Aytmoqchiman ayollar, imkon qadar va ma toqatlana bi. Kimga bu? Bizga. Toqatimizdan oshiqchaga Alloh hech qachon majbur qilmaydi. Demak, otinni ham, xotinni ham haqqi yo'q, tikka turma, o'tir. Qur'on o'qiganda yomon bo'ladi deyishga, chunki Alloh o'tirib ham o'qib qo'yibdi. Tikka turib ham o'qib turibdi. To'g'rimi? Va yotib ham o'qib turibdi. Yana oyog'ingizni yig'ing, hazrati yosin o'qiganda, yig'ib Qur'on o'qiganda uzatib bo'lmaydi degan gap ham yo'q. Ayollarga qayron qolasan. Alhamdu Qur'onning onasi Fotiha umul kitob. Baqara Qur'onning sanomi, ikki nur. Oli Imrondan o'qisak, endami o'tirgan ayol Yasin desiz, hammasi oyog'ini yig'ishga boshlaydi. Shartli refleksdek bu. Uni o'ylaydiki, eng ulug'i Yosin. Kechirib qo'yibsizlar, eng ulug'i Yosin emas, eng ulug'i Fotiha, Ummul Qur'on. 84 ga kirgan sanobar ona
yoshi qanaqa, hammani boshqaradigan odam qanaqalar-yu, 21-chi, 23-chi porada turgan 36-chi yoshli, faraz qiling 21 yosh, 36 yosh qiz navari qancha mavqega ega-yu, 84-li bu qancha mavqega ega? Qancha obro'ga, qancha hurmatga, izzatga loyiq? Onani hurmat qilsang, bolani hurmat qil. Onaga o'qi deymi, oyog'ingni uzatib o'tirmay yig' deymi, yosinda ham yig', yig'olma deymi, Fotihada ham uzat, yosinda ham uzat, lekin ushib ketdi, qachon tugatarkan, voy bir ham cho'zdi deb g'imilladingmi? Hech qanaqa na o'zingga savob, na o'tgan mayitga. O'sha cho'kkalab o'tirgan ayolni ko'chaga chiqib ketayotganda shunday gapini eshitasiz. Mana qilishadi, bir ham cho'zdi deydi. Na o'ziga savob, na uni ko'tarib ketgan bu jonga savob. Nima kerak bor? Chunki shariatda ikkita hukm bor, bilib qo'yinglar. Har bir ishimiz, ovqat yeyishimiz, choy ichishimiz, namozimiz, tahoratimiz, ro'zamiz, Qur'onimiz, siylay rahmimiz, zakotimiz, yoki oddiy bir masalan o'sha bir taom pishirdik, qaynanani erini xizmatini qildik, dazmolani qildik, to'g'rimi? Uyini yig'ishtirdik, bolalarni boqdik, emizdik. Ikkita narsa bo'lsa shariatga muvofiq, o'sha narsa ibodatga kiradi. Ya'ni birinchisi xolis Alloh uchun bo'lsin. Shakay o'lsin, qilib qo'ymasam ming'illikda anu qaynanam. Erimi jag'i ochiladi sizim qilib qo'ymasam. Uf, biri suyu, biri quyu deydi, bularni yili ovqat qilib qo'ymasam doda so'kanlar. Ketdi, ixlos bo'lmadimi? Nol. Agar shuni ixlos bilan Alloh uchun qilganingda ibodat bo'lib yozilardi. 2 soat ovqat qildi emas, 2 soat ibodat qildi deb yozilardi. Dazmol qildi emas, ibodat qildi deb yozilardi. Ikkinchisi shariatga muvofiq bo'lsin qilayotgan ishimizni. Qanaqa shariat? Bismillah, duo bilan, chiroyli bir nima deydi? Muhabbat bilan, ixlos bilan, mehr berib, ana undan keyin shariatga muvofiq qilyapmiz mana, ihson qilyapmiz. Shariatda nima deyilgan? O'lgandan keyin ham tirida ham mana Allohni ko'rib turganda ibodat ekan. Iymonlashuv. Amr ma'ruf nahi munkar. Ilmi ma'lis. Allohni buyurganlarni bajaring, qaytargandan qayting. Bitta oyat ballig'u illa bil ayah. Rasululloh aytdilarki, bitta oyat bo'lsa ham mandan yetkizing dedilar. Hozir yetkazasizlar hammanglar borib uyingizga. Shu bo'lsa kelinglarga, qizlaringa. Oyi qanaqa bo'ldi, yaxshi bo'ldimi deydi. Nimalar bo'ldi deydi, iymonli bo'lsa. Bo'lmasa mudoro bo'lsa nima ovqatlar yedinglar deydi. Bo'lmasa ha borib keldingizmi deb qo'ya qoladi. To'g'rimi? O'zining darajasi bor qiz kelinni ham uyga borganingizda. Assalomu alaykum ayjon, yaxshi keldingizmi deganda. Demak azizlar, yetkizilik men olimdan yetkizolmasam sizlar eshitib yetkazasizlar. Olim bo'l kun aliman, aw mutaalliman, aw musmiyan va arba'an. Olim bo'l, bo'la olmasang o'quvchi bo'l, bo'la olmasang eshituvchi bo'l. To'rtinchisi bo'lma, eshituvchi ham demak o'qiyotganini yetkizyapti. Sizlar yetkizuvchilar. Endi bu gapim bilan azizlar, kelinglar. Mana mana shu narsalarni aytishdan maqsad sizlarga ixlos bilan shariatga muvofiq qilaylik. Mana namoz o'qiymiz shariatga muvofiq, ihson qilamizmi shariatga muvofiq. Nimaga men bilan oldirib tashladim? Shariatda yo'q bu. Men ham qilganman 90-yilgacha. 91 yildan beri qilganim yo'q. Bir joyga borganda ham suvni ham olib tashlang. Nimaga Rasululloh aytdilar? Oyatal kursi eshitinglar. Alhamdu Qur'onni onasi. Alhamdu degan alif tigi shifoni bilganingizda og'zingiz tomog'ingiz qaqrab qolardi, alhamdu o'qirardingiz. Covidda o'tdim. 1000 oshildi shekilli, bir 18 oydan beri men yugan o'liklar hisobini bila olmayman. Hech kim bora olmadi mana shunaqa. Bitun kombinizonda hammayomiz yopib covid degan pnevmoniya. Kecha ham bitta covid yub keldim. O'sa men o'lib ketsam bo'lardi. Men bitta bo'lmasa so'ras, qolaverasiz rizqingiz tugamasa. Rizqingiz tugasa covid bo'lish shart emas, ko'chada ham qoqil bo'lib qolyapti. Davlingiz oshib, men studiyam o'lib qolyapti. Endi qarangki, nimaga bu narsani aytyapman ayollar? Alloh rozi bo'lsin hammalaringizga. Hozir aytayotgan narsam, demak shariatga muvofiq degandan keyin Allohning gapini yetkazamiz, Rasulni yetkazamiz. Biron joyda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam mana bunaqa qiling, ana uni qo'ying demagan. Alhamdu haqida gap ketyotdi. Alhamdu degan alifdagi shifoni bilganingizda shunaqangi ko'p o'qirdinglar. Men endi hayotda shu COVID paytida shu alhamduni masini qildim. 82 saturatsiya bilan 30 saturatsiyani qaranglar. U nima? 82 o'pga ketib bo'lgan, anunda endi 30 ketgan. 30 o'pga ketgan odam 30 ketgan, ketdi, 82 qoldi. Nega? Har kuni 1000 martalab Fotihani o'qidi. Faqat Fotiha. Sunnatga binoan zanjabilni soladi, ani qisni soladi, tellab ichadi, qoqirim qilib ichadi, anan keyin oyog'iga bir nimalar qiladi, suvlar, Qur'onni yig'lab-yig'lab 1 soat. O'lib yub kelaman, 1 soat ko'ngrab Qur'on o'qiyman. Ani ularni yeyman, qilaman, sunnatni aytganlar asosan qis yog'i bir nimalar, hamma narsa ish qilib, qora sedanani yog'i, ey Robbim, o'zing shifo degansan, kitobi sunnat eng katta shifo. Asosan nima deganlar? 6 oygacha bitta odam kasal bo'lmadi, nega san ummating kasal bo'lmaydimi deb Erondan bir tabib kelganda, bor uyinga keturgin, biz kasal bo'lmaymiz dedilar. Nimaga? Kitobi sunnatga amal qilgan ummatimda kasal bo'lmaydi dedilar. Biz Qur'onni maromiga yetib, o'qib amal qila olmaymiz, sunnatlarni mensimaymiz-ku, ana kasal bo'laveramiz. Biz shuni qilaylik. Mana qo'shimchasiga mayli bir kapelnisa olarsiz, lekin haligi yigit mana qarang, o'sha aytayotganim tanishim har kuni shunaqangi joyiga chiqarib tajvidlar bilan, mahrajlar bilan 1000 tadan o'qibdi.
Fatihani. O'sha sifol degani. Hatto Fatihani o'qib mundoq qilib ilonni chayon chaqqan joyga tuflab mundoq turpo bilan aralashtirib bosib qo'ysalar bitta sahoba diringlab turib ketgan ekan. Mana bu nima degani? Bu bizlarni mana blokada degani. 20 yil ishladim meditsinada men blokadalar qilardik. Azizlar, faqat biz ixlos qilaylik, amal qilaylik. Bu yoqdan Fatiha o'qiymiz, bu yoqdan amal qilmaymiz. Xoyrul mag'dubi alayhim va ladollin deymiz. Nima degani? Nasroniylarga o'xshab qolmang, yahud juhudlarga o'xshab qolmang. Zulm qilganlar juhud, adashganlar nasroniy deb, nasroniyning tug'ilgan kuni, o'lgan kuni 8-chi martini yangi yilni kutamiz. Qanaqa bizlarga alhamdu shifo bo'lsin. To'g'rimi? Yoki juhudni qosh teramiz, botiksi, sotiksi, bunaqa narashkasi, balobatlarni qilamiz, yarim yolong'och yuramiz. Juhudlar shundan boshlagan birinchi. Juhud xotinlar qosh terardi 18-chi raddomi tagida. Oz ko'ryapsizlar o'shatlar, dollar bozori anaqalar qurib yotibdi domlar. Bizda musulmonda qosh tergan bo'lmasdi. Onalarimiz onadan tug'ilgandan bolam qo'limni tekkizmaganman. O'smasi rayxoni surmasi bo'lardi. Tamam. Endi biz juhud ishini qilib turib, qanaqa bizga alhamdu shifo bo'ladi. Demak, siz alhamdu yakana bu yakana sayin dedikmi? Butun olamni Robbisi Allohga hamd etib, Alloh boshqaryapti dedikmi? Shunda turib bering, mana sizga shifo. Tuflab turib, loyiga chapib turib, ari chaqqanga ham bosaman. Tiq etmaydi. Bir nimalar chaqvasa ham, klapa chaqvasa ham. Nimaga? Oldin yoshligimizda loy chapib olam, ari chaqqan joyga deyishardi. Chunki yer jinsi bilan ba'zilaringizni tufingiz va Fotiha shifo deganlar. Mana uchtasini trivadnom qilinglar. Mana faqat amal qilaylik. Demak, ayollar, ikkinchisi shariatga muvofiq. Demak, shariatda yo'q, men ana qildim. Bilmaganda men ham qilganman. Bo'limlarga qilganman. Kechiradi Alloh. Chunki biz bilmadik. Endi bu buringidek qilinglar. Kechib tas telefon qo'yatdi. Ana oyjonim aytayotdilar, buringidek mo'l to'qisiz chaqirarkanmiz dedi. Yo'q, rahmat. Buringidek o'qolmayman men. Yosin o'qiyman, amr ma'ruf qilaman, salovat aytaman. Lekin mana bu narsalarni yig'ishtiring. Biz fatvoni olib yotamiz. Har chiqqanda, har yil attestatsiyada fatvo so'raymiz. Nima qilinglar? Nimaga erkaklar sizlar qilmaysizlar? Robbiyul avvalda 9-11-da masjidlarda o'qiysizlar mo'lid. Nega mana bitta istirig'i qani, quruq choyi qani, anonisi qani, atiri qani, erini indamasang do'ppisi yunasi kiysin, hammasini olib kelib qo'yadi xotinlar. Indamasang. Dam solvaring. Biz nima azayimxonmizmiz? Tursiyiga narsasiga dam solib beradigan. Astag'firulloh. Demak, shunaqa qilasizlarmi erkaklar desak, erkaklar bittasi qilmaydi bu narsani. Yo'q, so'ringlar eringlardan. Masjidlarda shunaqa narsa qo'yib qo'yadim, pandisini shirin suvlar desanglar, yo'q. Demak, xalqimiz qilganmi? Uni kim chiqargan? Erkakda bo'lmagan, shariatda bo'lgan. Xotinlarning ahamjamasi bu bunday aytganda. Biz ayollardan chiqadi hamma narsa. Yo'q, adasi bo'lmaydi. Qovoq qo'ymasangiz oyim tikki turadi deb moyda, moy oyida. Bundan 7 yil oldin u paytda hali dinlilarga qovoq solish yo'q edi. Qovoqni martdan kimsaga yedirishmas edi, oq kasal bo'lib qolasan bolam deb. Bo'ldi, yil o'g'irildi. Qovoq qidiribdi. Amma nima debdi? Qovoq olib kelmasang onang to'y go'rda tikki turadi deydi. 100 dollarni ko'tarib olibdi sho'rli yigit. Mashinada meni olib ketyapti. U paytda 100 dollar 300 so'm edi. Az 1 milliondan oshdimi? 300 mingga 100 dollari. Men bolam 3 ga bo'ling dedim, 4 ga bo'ling dedim. Qovo topamadim. Alaskidan ham, Farhodda ham yo'q, Chorsida ham yo'q, opaxon deydi. Yangisi pishmabdi, eskisi chirib o'libdi deydi. Oyingni qovog'ini qilmasang tikki turadi deyapti deya ammalarim. Baraka topib o'sha 100ni 3 ga bo'ling dedim. Ana so'm qiling magazinga olib kirib. Bormi muhtojlar, ammalarda xolalar desam tiqilyapti deydi. Ularda bo'lmasa qo'ni qo'shnida bormi? 3 ta odamga 100 so'mdan bering, u paytda go'shtlar 40 ming paytlar. 30 ming paytlar. Go'sht olsin de, haliginga mazza qilib qaymoq olsin, qilsin. O'sha go'sht tomon bo'lguncha duo boratsam, ish qilib otinoy qovoqqa o'tadi, men onam xafa bo'lmaysizlarmi deydi. Erkaklarni boshini aylantirib xotin degan zot shariatni teskari qilib yuboramiz. Yo'q ayollar, ertaga so'ralamiz. Erkaklar eshitib kelgan narsasini etsa etadi, etmasa ichiga yutadi, esdan chiqib qolar ekanguncha. Xotinlarda, ayollarda ilm bo'lmasa, butun jamiyat parokanda bo'ladi. Erkakdagi ilm yetmayapti hozir, chunki biz bolalarimizga, qizlarimizga, kelinlarimizga bizdan keyin oyim shunaqa qilardilar deb estafetani olib ketadiganlarga ilm bilan gapirmasak, bu bidatlar yo'q bo'lmaydi. Demak, shuning uchun hech narsa qo'ymaymiz. Bitta suv, bitta quyuq qotirib, antga xolvatar, anetga nima deydi? Shirguruch, anetda qovo, mana bitta qimeylar, ozlar. U ulu qovo yemaydi. Yesa butun hozir qabristonga oshlardan, narsalardan tashlab kelsa hasiblanar. Ularni taomi endi oziqasi Qur'on, duo, solih amal, silay rahim. Bizlar o'shalar nomidan bir sadaqalar, o'shalar boradi. Uni tri yeydi. Tri oddiy masalasi ham quvvat bo'laveradi ibodatiga. Mashoqat qilish shart emas. Lekin bizlarda-chi 5 ta qo'y, 6 ta qo'ysa ham bo'lmaydi, toq qo'y. Kechirasizlar, to'yda toq qo'yinglar. Alloh toqni yaxshi ko'radi. To'yda olib boringlar 5 ta nonni. Kecha bittasi qo'rqyapti. Abdurahmondan kelyapman, non olyapti. 9 ta olib olamiz, 11 ta olib, ana ular gapiradi deydi. Bolasi nega oyi 12 ta oldim desa. Shuni mana ona turibdi-da, yo'q men tushunaman, ana ular tushunmaydi. Mana shunaqa qilib biz o'zimizdan qochiramiz. Chunki Qur'onda oyat keladi, Tavba surasida. Ey iymon keltirganlar, Allohning buyrug'ini bajarishda, qaytarganda qaytishda teppa tengsiz.
otin domla gapirsin, menga nima demang. Unda shariat rivojlanmaydi, unda dinni oliy qilmaydi Alloh taolo. Siz shuning uchun o'zingizlarni botqog'ingizga botib, sinov ham kelaverib, infeksiya ham kelaverib, COVID ham kelaverib, mana chiqib keta olmaymiz. Salkam 2 yil bo'ldi COVID-19 ga. To'g'rimi? Nimaga? Biz tuzataylik o'zimizni. Yo'qmi? Yo'q. Undan ko'ra onamni tirikligida bir ehson qilib, qarindoshlarni chaqirib, bir chiroyli siylar ham qilib bering. Ona chaqiring, 9 ta o'rtog'ingiz bir xumsonga olib dam oltirib keling. Qani mart o'g'lonlar. Bor shunaqalar, alhamdulillah, lekin kam. O'lgandan keyin nima qilay? Tiriklikda yot, qilmading yot. O'lgandan keyin nechun qilursan faryod? To'g'rimi? Shuning uchun tiriklikda qilaylik. Mayli vafot etdilarmi? Shu onamizni 4-ta 5-ta o'rtoqlarni chaqirib, bir kosa, yarim kosa ovqat bersak ham, yoki uyga olib kelib, bir paketdan, bir salafandan bir xarajat qilib, onamga duo qilinglar desak ham, mana zo'r ehson bo'ladi. Uyga chaqirasiz, faqat qorni to'qqi, lekin ani muhtojlarichi, muhtojlarga bergan eng joyiga tushadi. Qiynalgan, o'sha bir nima deydi, oy ko'p bolali, yetim, beva, kam ta'minlangan, guli-guliga keltira olmay pensiyani kutib o'tirgan xotinlar bor. Dorisini ololmayotgan kampirlar bor. Qilaylik mana, boylar uylar so'b berishyapti, mayli uy so'b berolmasak ham, hech bo'lmasa oyligimizdan bir 100 ming ajratsak bo'ladi, bu 100 mingga ham yaxshi bitta setka to'ladi. Inshaalloh, demak, azizlar, ihsonni katta kichigi yo'q. Soni kerak emas Allohga, sifati kerak. Onangizga duo qiladigan onangizga 4 ta qo'shnisi, 2-3 ta qudasi, o'sha bir gap katta bo'lgan bir hoji onalar bo'lsa, 3-4 ta birodarlardan samimiy duo boradi. Endi yoshi ham, boshqani ham, kelin salomi ham, challovi ham tiqib tashlayapmiz hozir. 4 ta kelinni olib kelibdi, bittadan kiyinib chiqadi, hamma xotinlarning ko'zi kiyimda. Bittasi ma amr marib ishlatgani yo'q. Bitta onaxon turdilar, o'ldi endi mo'lita, mo'lit bo'lmaydi. Yig'ishtir bitta ko'ynaniki, o'tirman bitta qizillik yesan, qizilni surib, qizil do'ppini kiyib chiqasan, hammaning ko'zi shu yerda. Esizgina deb haligi bitta onaxon bir 85 yoshli onaxon chatta gapirib yubordilar. Bu nimasi bu dedilar. Xo'p, chaqirgan bo'lsang o'tirib eshitgin, kiyimingni boshqa joyda kiyasan. Ha deb kirib kiyim kushkepsilar deb amr ma'rufni to'xtatib deb urush beryaptilar. Haqiqatda bunday aytganingizda-chi, bechira kelin salomga keldi, bir o'tirib bir piyola choy ichmaydi. Kiradi kushkepsilar, kiradi qizil ko'yni, bir pasul sariq ko'yni ham ana ko'zi. Voy palon bo'pti, yana anta ammalar turadi, ana qaynagachilar. Oyiz qilgandan keyin, palon qilgandan keyin oltinchisini kiyib chiqing deb. Bu ko'yinini ko'rsatgani keldingmi? Bitta ko'chalikniki uyga kelganda bitta xalat kiyib, ammani uyda yugurib xizmat qilgandek, ovqatini yeb, amr ma'rufni eshitib, xizmatini qilib ketavergin. Bir setka kiyim, riyo bu bilinglar, riyo kichkina shirk. Obormanglar kelininglarni buna qilib. Bitta xalat olib, yumshoqqina uyda xizmat qiladigan, osiladigan 2 metr ko'yinini qo'ying bolam, bitta gatoyingiz bilan keting. Uyingizda eringizga, qaynanangizga ertalabdan kechgacha 6 marta almashtirsin uyda. Qiladimi? Yururadi qishayib, mishayib, ro'mol qishayib, pardoq qishayib, hali g'ijim erkisa, voy keldingizmi deb turadi. Na bir qarash yo'q, ko'chaga qiladi hammasini. Biz butun shariatni teskarisini qilib o'rgandik. Endi qilaylik, azizlar. Mayli, o'tgan o'tdali bu zo'yetardi. Bolam o'tgan ishga salovat. Bu yog'iga endi shariat bilan yuraylik. Demak, ixlos bilan va shariatga muvofiq nima amal qilsiz? Ibodat. Lekin shariatga muvofiq emas. Onamni 7-siga qo'ymoqchiman. Endi oyimlarnichi yiloshlarga qo'ymoqchiman. Yo'q, atalmaydi yiloshiga qo'yi. Ihson Alloh yo'lda bir qurbonlik qilib, beshorlarga tarqataman. Shundan bir sho'rva solib, dodamni 4 ta o'rtog'i qolgan masjidda shu cho'llarni chaqirib, yarim kosadan bir sho'rva bering. Tanalarga quvvat bo'lsin, ishlariga, dardlarga, ibodatlariga quvvat bo'lsin. Zora shundan bir duo bo'lsa, marhamat. Bo'ladi-ku, qilsak bo'ladimi? Tillisal to'g'rilaymiz-a, bu yoqqa emas, bu yoqqa inshaalloh niyatni xolis qilamiz, ana u ibodat bo'ladi. Endi borib olib, mancha qurbonlikka olmoqchi edim, oyimga so'ymoqchi edim de, yo'q, 2 million demang, 1 million 8 ga bering. Endi sizga ham savob, qilavermanglar. O'shani yarim savob ana qassob nimaga o'tib ketadi bozorchiga. Bunaqa narsalarni talashmaydi azizlar. Ehsondagi narsalarni aytganiga, mayli 5 ming so'm tushirasiz, lekin bir xilla yarmini tushirib yuboradi-da. Shunaqa material voy men anaqaga olmoqchi edim deb palon edi. Bo'ldi, savobingiz yarimta qilma qilasiz. Indamay unaqa ehsonlarga olayotganini. Alloh uchun mayli, bering, mayli, tushursangiz tushirasiz, bo'lmasa mayli. Lekin eng arzoni haqiqatda mana bu yeguliklar, mevalar mana 200 mingga dunyoni mevasini beryapti. Bitta ko'ynakni 100 dollarga oladi xotinlar. Indamay. Anunga talashuvlardi dehqon narsasiga. Kelinglar, azizlar, azgina asoslam aytdilar. Kim yengil savdo qilib, yengil olsa Alloh uni qiyomatda ishini yengil qiladi degan ekanlar. Chi yerga urib tashlasiz ertaga ayoda Alloh ham sizga tortar ekan. Ja hammani yerga urib yuborarding deb. Inshaalloh mayli bozorchi bo'ladi, mayli olib sotar bo'ladi, mayli dehqon bo'ladimi? Xizmat qilib anitni yetkizib beryapti o'sha bozorda o'tiribdi suvda 20 soat, 12 soat. Azizlar, buni narsaga e'tibor beraman chunki men nimaga hozir mana shunaqa narsani olib chiqdim deb ertalab bekitadiganini.
Alloh rozi bo'lsin, hammasi bizaga shariat ibodat bo'ladi. Bonki yofotganda ham la ilaha illalloh subhanalloh, shu varenyamdan, shu kompotimdan ichganlarni qalbiga iymon ber. Agar eri ichayotgan bo'lsa, eri ichish tashlasin. Namoz o'qimayotgan bo'lsa, namozga kirsin deb qiling. O'sha kompotlaringizdan qishlarda kimgadir borasiz, kasal ko'rasiz, qo'ni qo'shniga berasiz, to'g'rimi? Farzandlaringizga berasiz. Hammasi ibodatga yoziladi. 50 ta bonki bekitdi demaydi. 3 soat vaqti ibodat bo'ldi deb yoziladi. Hatto oddiy ovqat qilsak, dazmol qilsak, oyoq kiyimlarni to'g'rilayotganda ham ibodat. Buyoqqa qaratib ishga oloy qilib, oldingi kalishlarni yuvishga o'tib ketdi. Oyoq kiyimlarni yuvishga o'tib ketdi. Yurib chiroyli qilib qo'yib qo'yardi balam. Yer yuzini ochgan savob yib qo'ying desalar, qaynanalarni bitta namoyukida tiqillatadi. Otib kirib ketadigani ham bor. Bunday qilayotganda ibodat bo'ladi. Qachon Robbim, men oyoq kiyimni to'g'irlab qo'yibman. Mani ishimmisan, to'g'irla Robbim. Bu dunyoda qancha kam ko'stim bor, oxiratda ishlarimni hammasini sen taroziga solasan, ko'rasan, ishimni to'g'irlasang, oyoq kiyim to'g'irladi demaydi, ibodat qildi deydi. Yer yuzini ochibman, Robbim. Supurmanman. Ertaga shu yer tagiga kirib yotaman. Har bir yer yuzining tagida ertaga qabr bo'ladi. Endi shu qabrda meni yuzimni yorug' qilgan, men yer yuzini ochibman, hojatxonalarni tozalayman. Alhamdulillah, kesak qo'yotgan hojatxona hozir mingtadan bitta qolgandir. Qishloqlarda bor. Bizada shunday top toza. Bayli-bayli hojatxona tozalayman, meni yuzimni sen yorug' qilgin degin, deng, hojatxona tozaladi demaydi, ibodat qildi deydi. Demak, Alloh taolo aytibdi Zariyat surasining 56-chi oyatda. Va xalaqtul jinna val insa illa liya'budun. Inson jinlarni faqat ibodatga yaratdim deydi. Bu degani kechgacha namoz o'qib, Qur'on o'qib, namoz o'qib o'tiraveramiz, duo qilib. Bu tirikchilik, bola chaqa boqish, orzu-havas qattiq qoladi. Siz o'shani ham shariatga muvofiq qilsangiz, hammasini ibodat yozarkan. Shunda shu oyatni o'qiganlar Rasululloh sahobalari aytishgan ekan. Payg'ambarimiz aytdilarki, hatto xotining bilan kechasi achon-achon qo'shilishing ham ibodat dedilar. Ay sharmanda, uyat. Yo Rasululloh, xotinimiz bilan nafsimizni qondirsak ham ibodatmi desa, axir san beganaga borsang zino bo'lamidi? Gunoh bo'lamidi? O'z xatmi halolingdagi xotining bilan qo'shilishing ham bismillah deb duoni etib bizaga bergan farzandingni xayrli qilgin desa, shu ham ibodat bo'ladi. Ibodat bo'ladi. Qizlar chiqib ketmanglar, kelinglar salim. Bu uyat emas, buni bilish kerak. Chunki ko'pchiligi savol bersam, ana qo'shilayotganda bismillah aytib bo'lmaydi.